Tadbirkor g'oyasini amalga oshirish orqali daromad oladi, yangi ish o'rni yaratiladi. Aholining iste'mol mahsulotlariga bo'lgan talabini qondiradi va davlatga ham foydasi tegadi. Shu bois mamlakatimizda ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash, tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga davlat darajasida e'tibor qaratilmoqda. Bugun davlat tadbirkorning chin ma'nodagi do'stiga, yaqin ko'makchisiga aylanib ulgurdi. Yurtimizda har bir tadbirkorning o'z muammosi, takliflarini aytishi uchun katta platforma yaratildi. Qulaylik va imkoniyatlar natijasida yangi tadbirkorlik subyektlari ko'payib, oldindan ishlayotganlari faoliyati kengaytirilmoqda. Bizning Mo'ynoq rayonida qamishdan desp ishlab chiqarish uchun Uskunadagi o'rnatganimiz 200 odamni jumis bilan ta'minlaydi. Texnik shartlarida biznes ombudsman tomonidan bizlarga texnik shartlarda olgan ishlar bo'ldi. Monitoring qilib Son yardımlarına yerden bergenizin hazır günde toluk iske tüstürüldü. Bugün günde bizler 200 adam turaklı cümsüden temirlegen bulsak, bizler de rejistre koyduğumuz mevsimi bizler bir yarım adamla çekem cümsüden temirlegen mümkünçülüğümüz vardı. Komünikasiya tarmaklarının jalgalığında maşallar boldu. Sol maşallar şeşildi bizlerge biznes ombudsman tarafından mümkün jardimler körsötülüp, vaqtında solardı. Bizler bugün günde mineke zavodtu kosup, sonday halkımızga tayyar mahsulot çıkaruvga erişip atamız. Ichki va tashqi bozorda o'z brendiga ega tadbirkorlar sinfi shakllandi. Ularning muammolari, istaklari, faoliyatida duch kelayotgan turli to'siqlarni bartaraf etishga ko'maklashuvchi tashkilotlar ham samarali ishlayapti. Ana shunday tashkilotlardan biri O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil, ya'ni biznes ombudsman tomonidan tadbirkorlarning huquqiy himoyasini kuchaytirish, xususiy mulkni muhofaza qilish, biznes muhitini yaxshilash ga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Xo'sh, biznes ombudsman qanday vakolatga ega? Avvalo, biznes ombudsmanga tadbirkorlar himoyasini yanada kuchaytirish, ishbilarmonlarning haq-huquqlari, xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash, bunday huquqlarni buzish holatlariga yo'l qo'ygan mansabdor shaxslarni ma'muriy javobgarlikka tortish vakolati berilgan. Orta qolgan 2022 yil ushbu tashkilot faoliyatida ham samarali yil bo'ldi. O'tgan yili tadbirkorlar tomonidan 9850 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 48% tadbirkorlarning huquqlari tiklandi. Ma'lumotlarga ko'ra, murojaatlarning 18% soliqqa oid, 14% yer, kadastr va arxitektura, 14% bank va kredit tizimi, 9% infratuzilma va 6% sud masalalariga qaratilgan. 2022 yilda biznes ombudsman xodimlari tomonidan 8 ta nazorat qiluvchi organlarda nazorat tadbirlari o'tkazilgan. 1,5 mingdan ortiq huquqiy ta'sir choralari qo'llanilgan. Hamda ushbu sohada, ya'ni 8 ta nazorat organida amalga oshirilayotgan o'sha tizimli muammolarni bartaraf etish bo'yicha yuqori turuvchi organlarga tegishli tartibda takliflar kiritilgan. Tadbirkor virtual ofisi axborot portali haqida eshitgandirsiz. Mazkur portal tadbirkorlarning murojaatlarini tunu kun qabul qiladi. Portal tadbirkorlardan kelayotgan murojaatlarni tizimli ravishda tahlil qilish va ularni o'sha tezkorlik bilan hal etish choralarini belgilab berdi. 2023 yilda biznes ombudsman murojaatlarni kelib chiqib tizimlashtirish va ushbu murojaatlar bo'yicha qaysi sohada muammo ko'proq ko'tarilayotgan bo'lsa tadbirkorlik subyektlari o'sha soha vakillarimni ko'proq uchrashuv o'tkazish, ularda o'sha tadbirkorlar huquqlarini buzilishiga olib kelayotgan holatlarni ular bilan birgalikda o'tirib, ushbu holatlarni bartaraf etish rejalarini tuzib olgan. Bundan tashqari, agar qonuniy manfaat, ya'ni tadbirkor qonuniy manfaat buzilayotgan bo'lsa, unda ularga nisbatan keskin va murosasiz ta'sir choralar qo'llashdan iboratdir. Biznes ombudsman tomonidan tekshiruvlar o'tkazilishining qonuniyligi monitoring qilinganda, 18 ta nazorat organlari tomonidan 747 ta noqonuniy tekshiruv o'tkazilganligi, 20 ta nazorat organi tomonidan 15280 ta holatda tekshiruv o'tkazish tartibi buzilganligi aniqlandi. Qonun buzilish holatlari bo'yicha 666 nafar mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. 31 nafar xodimga nisbatan intizomiy jazo choralari qo'llanilgan. 2022 yilda tadbirkorlarning faoliyatida o'tkaziladigan tekshiruvlarni muvofiqlashtirish tizimi qaytadan ko'rib chiqilib, yangi nizom ishlab chiqildi va muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan tasdiqlandi. Bu tizimga ko'ra tadbirkorlar faoliyatida o'tkaziladigan tekshiruvlar yagona davlat nazorati axborot tizimiga kiritilishi majburiy ekanligi va bu tizimga kiritilmagan
qilingan tekshiruvlarni o'tkazish noqonuniy ekanligi qat'iy belgilab qo'yildi 1-noyabrdan boshlab. Endi esa 2023 yil 1-yanvardan boshlab mazkur tizimda har bitta davlat nazorati organining o'sha tekshiruv o'tkazish, nazorat qilish funksiyalarini reyestri qat'iy shakllantirilgan bo'lib, mana shu reyestrda ko'rsatilmagan vakolatlar doirasida tadbirkorlar subyektlarini tekshirish mumkin emasligi ham belgilab qo'yildi. Tadbirkorlarga nisbatan sodir etilgan qonun buzilish holatlari yuzasidan 2591 ta ta'sir chorasi qo'llanilib, shundan 2126 nafar mansabdor va mas'ul shaxslarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnomalar rasmiylashtirildi. 5 milliard so'mdan ziyodroq jarimalar ham qo'llanildi. 2023 yilda 9 ta nazorat qiluvchi organlarda nazorat tadbirlarini o'tkazish, ushbu o'tkaziladigan nazorat tadbirlarining asosiy ko'zlangan maqsad ularni jazolash emas, balki ushbu hujjatga kelayotgan tizimli qonun buzilishlarni bartaraf etish va uni kelgusida takrorlanmaslik choralarini ko'rish. Biznes ombudsman tomonidan hududlardagi ko'plab korxona va tashkilotlarga amaliy ko'mak ko'rsatilyapti. Tadbirkorlarning huquqlari himoya qilinyapti. Xususan Jizzax viloyatidagi korxonalar misolda oladigan bo'lsak, bizning asosiy faoliyatimiz gilam ishlab chiqarish bo'lib, bu ishlab chiqarishda 50 dan ortiq ishchi xodimlari bizda bor. Bizning faoliyatimizda turli xil muammolar vujudga keldi. Elektr energiyasi va gazdan turli xil jarimalar va qarzdorliklar bizni hisob raqamimizga qo'yilgan. Shu yuzasidan biz biznes ombudsman tomoniga xat bilan murojaat qilganimizda ularning xodimlari bizning muammomizni hal qilib berishdi. Nohaq olib qolingan summalarni qaytarishga amaliy yordam qilishdi. Bundan tashqari soliq organlari tomonidan hisob raqamimizdan 93 milliondan ortiq summa yechib olingan. Bizning 93 million so'mlik ortiqcha yechib olingan summani o'zimizga qaytarib berishdi. O'zbekiston Respublikasi prezident huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil devoni, ya'ni biznes ombudsmanning Namangan viloyati shobasiga qilingan murojaatlar ham o'z vaqtida hal etilishiga erishilmoqda. Ularning ko'magi tufayli manfaatlari himoyalangan kichik biznes subyektlaridan biri Davlatobod tumanidagi Namangan ipak gilamlari mas'uliyati cheklangan jamiyatidir. Korxona 2013 yilda o'z faoliyatini yo'lga qo'ygan. Milliy va zamonaviy dizayn uyg'unligidagi gilamlar tayyorlab, ichki bozor ehtiyojlarini qoplashga harakat qilyapti. Yillik ishlab chiqarish hajmi 5 milliard so'm bo'lib, 30 dan ortiq doimiy ishchi o'rni yaratilgan. Korxona Belgiya va Turkiyaning zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Jarayonlar avtomatlashtirilgan bo'lib, malakali dizaynerlar jalb etilgan. 2022 yilda Namangan viloyati Davlat soliq boshqarmasi tomonidan jamiyat faoliyatini o'rganish natijalariga ko'ra 2.4 milliard so'm qo'shimcha soliqlarni undirish lozim topildi. Tadbirkorlik subyektining biznes ombudsmanga qilgan murojaati tufayli muammo ijobiy yechim topgan. Ya'ni qo'shimcha soliq to'lovlarini undirilmasligiga erishildi. Faoliyatimiz asosan gilam va mahsulotlarni ishlab chiqarish bilan faoliyat yuritadi. 8-10 xil atrofida gilam mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Qisman faoliyatimiz tiklangan. To'liq agar ishlab chiqarish jarayoni kuchga kirilsa, 500 ming metr kvadrat mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Korxonamiz tomonidan qayta rekonstruksiya qilish, qo'shimcha liniya o'rnatish jarayoni ketyapti. To'liq kiritganimizdan keyin o'sha ishlab chiqarish quvvatimiz yana 20%ga ortadi va eksport qilish imkoniyatini yaratadi. Endi tadbirkorlarga hozir to'g'risi gap, avval yilgiga qaraganda juda ham yaxshi. Yillik eksportiga qarab turib, rag'batlantirish yo'lga qo'yib, subsidiya ajratildi korxonalarga. Bu ham albatta tadbirkor uchun qo'shimcha yordam. Endilikda tekshirishlarni qisqartirish sonini va tadbirkorlik subyektlari faoliyatida aniqlanayotgan kamchiliklar yuzasidan ushbu nazorat organlari tekshirish bo'lmas, balki profilaktika qilish nuqtai nazaridan tekshirishlarni bartaraf etish, ya'ni kamchiliklarni bartaraf etish vazifasini qo'yildi. Andijon viloyati Andijon shahridagi Taraqqiyot nodavlat notijorat tashkiloti ham 2 yil oldin xususiy maktab ochishga kirishdi. Lekin tadbirkor faoliyati davomida turli to'siqlarga uchradi. Xususiy maktab binosi, ya'ni yer masalasini hal etishda qiyinchiliklarga duch keldi. Biznes ombudsmanning tashabbusi bilan tadbirkorning murojaati joyida hal etildi. O'tgan yili noyabr oyida bizga juda ham katta xursandchilik yetib keldi. Ya'ni biz prezidentimiz tashabbuslari orqali tashkil etilgan biznes ombudsmanning Andijon viloyatidagi sho'balari bilan
bog'lanib, ularga muammolarimizni aytganimiz, ular aytishdiki, biz sizlarga yordam beramiz va juda ham qisqa bo'lgan muddatda bizga bizning masalamiz, ya'ni yer masalamizni ijobiy bizga hal qilib berishdi. Hozirda biz o'zimizni xususiy maktabimizda 50 dan atrofida ishchi o'rinlarni yaratganmiz, ya'ni bu tadbirkorlar uchun bu ham katta yutuq va undan tashqari 500 dan atrofida o'quvchilarga biz chet ellariga yo'naltirilgan darsliklarni berib o'tirmoqdamiz. 2023 yildan ham rejalarimiz katta, o'z oldimizga katta maqsadlar qo'yganmiz. Biznes ombudsman devoni xodimlari tadbirkorlar uchun eng munosib sharoitlarni yaratish, ular uchun ilg'or tajribalar asosida yangi imtiyozlar berish va ularni faoliyatiga to'sqinlik qilayotgan har qanday to'siqlarni olib tashlash uchun islohotlar bo'yicha takliflar ishlab chiqish bilan band bo'ladi albatta. Bir so'z bilan aytganda, bugungi kunda tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, ularning faoliyatiga davlat organlari asossiz aralashuvining oldini olish, xususiy mulk daxlsizligi huquqiy mexanizmlarini yanada mustahkamlashda O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil, biznes ombudsmanning roli oshib bormoqda.